Ассаламу алейкум, кутман кушак күнүңүздөр менен, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катышуучулары, менин каналымдын катышуучулары. Бүгүнкү күнгө 4-август күнү биз Кызылкия шаарындагы тоок базарына келдик. Кызылкия тоок базарынан сиздерге маалымат берип кетсек, жаккан болсо лайк басып коюңуздар. Кызылкиянын кайсы, Кыргызстандын кайсы шаарынан болсо деле лайк басып койсоңуздар болот. Биз азыр тоок базарга келдик. Тоок базардан маалымат беребиз. Тоок базардан маалымат беребиз. Ассаламу алейкум, тооктор канча экен, ака? 300 сомдон, а? Жакшы, 300 сомдон тооктор бар экен. Мына ушу тоок базарда жүрөбүз. Мына дагы тооктор бар экен. Тооктор канча турат? 700 сомдон берет экен, жакшы тооктор экен. Номерди жазбайсың, мына алганыңдан кийин сени мында карайбыз, номерди жазбайсың. Азыр карап. Биттасini nomerini so'rab, hali Bo'ldi, kerakli bo'ldi. odamlarga kerak bo'lib qolsa. Номериңизди айтып койгондо экен. 73 mini 73 менен 07 01 22 07 01 22. 22. Атыңыз ким? Ильяс ака, кайрыла бересиз ушул номерге. Жакшы. Любойну тапканда номерин алып коебуз. Болду экен. Тооктор сатылып кетиптир. Тоок базары. Мына дагы тооктор бар экен, эгеси жок экен. Канчадан экенин билбейм бирок. Саламатсыздарбы, эже? Чөжөлөр канчадан экен? А? 150тен? Жок, чөжөлөр бар экен. Тукум багытында же эт багытындабы? Эткеби? Номериңиздерди берип кое аласыздарбы? Байланышып турган болсо байланышып сүйлөшүшөт да сиздер мененчи. Ноокат Кабар 24 деди. Мына чөжөлөр бар экен. 150 сомдон дейт. Эт багытында экен. Кайрылсаңыздар болот, жакшы чөжөлөр экен. Тооктор канча экен, тооктор экен? Ака. Тооктор канча экен? Эси жокпу? Сиз канча деп атасыз? Bunu aldım bulardı. Канчадан алдыңыз? 280'den aldım. Ha, жакшы. Zaten yoş. Çocuğa hocam 200 sömde vermeye çocuğa. Doğru. Çok zayıf. Çok zayıf. Onun için de. Канчадан тооктор? 600'dan kami var. Кайсы тооктору? Tövlös. Тоөлөс. Саливанов экен да. Мынабу Çöceler koyun çöceler. чөжөлөр канчадан? Ala çöceler. Канчадан? 300'dan kami var. 300ден кеми жакшы экен. Эт багытындабы же тукум багытындабы? Dedesi. Эт багытындабы, тукум багытындабы дейм. Эт багытындабы, тукумбу? Kuman tuvat kuykan bulur. Ha, жакшы. Ceydan bu. Жайдар тоок экен, жакшы. Qaysi kanal? Ноокат Кабар 24. Ноокат турган. Тооктор канчадан экен экен, чөжөлөр? 600 som. 650'dan kattasi, 250'dan maydasi. Канча чөжө бар? O'ndan oshiq. Канча чөжө бар? Yapamaki. 400 so'm. 400 сомду. Эс тоокту алдан тоокту. 400 сом экен. Aksiya bular qimmat shaqlar bo'ladi. Жакшы. Тооктор бар экен. Мына тооктор. О, чекер өтөбүчү. Чекер. Тартам только. Кызылкия тоок базарында жүрөбүз. Кызылкия тоок базары бүгүн сузураак экен. Бүгүн тоок базарында жүрөбүз. Тооктор качан экен? Ассаламу алейкум. А? Тооктор кимден тооктор? Качан тоок? Ооба. 1600'den. 1200ден. Оптуңа канча бересиң? Турушуга. 1200 теңге толуктай чалыш экен. Мына алсаңыздар болот. Урматтуу ноокат кабар куштар. Тоолок базарында жүрөбүз. Иштер менен келдик. Кызыл-Калач Тоолок базарынан маалымат алып бердик сиздерге. Азыр маайтта индуктар бар экен. Индуктарды да көрүп неме кылып беребиз. Канча экен индуктар? Индушкалар канча экен индушкалар? Индушкалар эгеси жок экен. Индушкалар жок экен. Индук сеники? Канчадан? 700дөн. Жакшы. 1300. 1300дөн, а? Кайттыки? Төлөс. Төлөс. Мына токтор канчадан экен? 700дөн. 700дөн. Экөөнү канчага бересиң? А, сеники? Канчага бересиң экөөнү? Мына буланыкы. Канчага бересиң экен? 700. 700дөн, жакшы. 1400 берет экен шу экөөнү. Ассалому алейкум, чөжөлөр канчадан экен о? 210'dan satılıp atır. 200 сомдон. Кайт чөжөлөрү? Kökjar jiyda. Көкжар жийде экен, Көкжар дареги Ноокат району Көкжар айыл өкмөтү. Келип алып берет экенсиздер. Телефон номерин айтып коесузбу? Телефон номерин айтып коесузбу? Nega? YouTube'га чыгарам, но керек болсо алышат да сизден. 703 менен. 700 менен, а? 510. 0700 мененби же 773 мененби? 703 менен. 0703 менен 11 01 01 80. 80. Шулоoma кайрылып дареги Ноокат району Көкжар айыл өкмөтү Жийде айылынан Шулоoma кайрылып. Атыңыздар ким? Мамытжан ооба кайрыласыздар. Дарегин айттым, Көкжар айыл өкмөтү Жийде айылынан Мамытжан ооба кайрылып ушул дареги. Жакшы чөжөлөр экен, үйүндө дагы бар экен. Демек кылсаңыздар арзаныраак берет экен. Мына канча экен? Кайттын ушул мөйлөк. Көйдөктү кайттыки? Чөжөлөр. А? Bilmayman. 200дөн эриңби? Канча айлык? 150. Bir oyda o'tdi. Ha, жок, шөлдөн өтүп калыптыр да. 150дөн экен. Жакшы. Мына япон экен. Япон канча? 200. Экөөнү канча бересиң? 300 сом болот экөө. Япон экен мына, япон сурагандарға. Жакшы, 200дөн экен. 400гө берем дейт. Жакшы. Качты там. Токтор канчадан өтөсүң экен? Токтор. 600 700ге берем. 600 700дөн бересиң. Кайтты токтору? Кайттыки дейм? Ноокат. Жакшы. Келип алып кетиңиздер. Ошол Sotilib ketadi. Сатылып кетеди? Кандай сатылып кетет? Sotib o'zi ketadi hozir. Yo, сатылып мен көрсөттүм просто. Алып коюңуздар. Шуну менен бүгүнкү Тоолок базарыбызды жыйынтыктайбыз. Сак саламатта болуңуздар. Көрүшкүчө тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум, рахматуллахи баракатуху.